Assalomu alaykum, azizlar. Qo'limdagi telefon Xiaomi telefon, eng kuchli, dunyoning eng so'nggi modeli Xiaomi 15 Ultra hisoblanadi. Telefonimizni обзор qiladigan bo'lsak, mana 512 ga 16 оперативка li, o'zida g'iloflari hamda mana siz kutayotgan telefon. Telefon kameralari, protsessorlari Snapdragon 8 Elite Mobile Platform bo'ladi и displeylari AMOLED bo'ladi. Buni qo'lga juda ham ixcham, ishlatishga juda ham qulay ishlab chiqarilgan. Endi eng ajoyiboti buni mana kamerasi hisoblanadi, azizlar. Kamerasini bemalol ko'rishinglar mumkin. Telefonda mana 90 vatli головка, USBlari и o'zini чехол lari chiqadi. Telefonda ikkala sim kartasi ham ro'yxatdan o'tgan hamda bunga электронный eSIM ham ishlatishinglar mumkin. Shunaqangi qiziqarli telefonlarni kuzatib borish uchun albatta bizga obuna bo'linglar hamda Telegram kanalimizga o'tib, barchasini narxlarini bilishinglar mumkin. Azizlar, bizni kuzatishda davom eting. Yaxshi modellar hammasi bizda. E'tiboringiz uchun rahmat.